Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Qayerdansiz, akajon? Men Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan. Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan. Priz ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Narx-navodan ko'nglingiz to'qmi? Ko'nglim to'q. Obunachilarga, klientlarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman, zo'r ekan. Siz olgandingiz, to'g'rimi, jo'ra? Keyin tog'angizga olib berdingiz. Ma'qul keldimi? Ma'qul, zo'r. Tayyor pritsep oldingiz, to'g'rimi? 1,5ga, 2,5. Chiqarib berishdi. Chiroylimi hammasi? Чётки mi? Joyida materiallari ham zo'r. Mana ikki мост li. O, tog'a, o'zingiz bloger bo'lsangiz bo'ladi ekan sizni. Hamma joyi zo'r. Profillari ham mahkam. Ступица lari yangi ступица. Ma'qul keldimi? Ma'qul, hammasi joyida. Mana Nexia 3 mashinasiga Samarqand akalarga taqlab berdik. Решётка lar olinib qo'yiladigan, mashina запаска si bilan ketadigan qilib berdik. Amortizator ресор bo'ladi, решётка lar olinib qo'yiladigan, tayyor pritsepimizni oldirib, 1,5ga, 2,5, narxini 13,5 million so'm qilib berdik. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, adres Samarqand Jomboy. Bu yoqdan kelishni Samarqand shahridan Unzot Mazotda o'tgandan 2 kilometr o'tasizlar, kollej yonida sexlarimiz bor. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, mana shu yerda telefon nomerlar bo'ladi. Bemalol bog'lanaverasizlar. Chiroyli qilib taqlab beramiz. Adres Samarqand Jomboyda. Mana bu yerda Toshkentda akalarim kelgan. Sizlarga ham taqlab beryapmiz, to'g'rimi? Qayerdansizlar? Toshkentdan. Qayeri? Yangi Toshmi. Yangi Toshmi, to'g'rimi? Aka, ma'qulmi? Narx-navodan ko'nglingiz to'qmi? Mayli aka, yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat. Mayli jo'ra, gaplashamiz. Mana.